Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan bugun men, Elboyeva Mohinur, quvvat, foydali ish koeffitsiyenti, ish va energiyaning o'zaro bog'liqliklari haqida suhbatlashamiz. Bugungi kunda texnikaning beqiyos taraqqiyoti natijasida turli tuman texnik mashinalar paydo bo'lmoqda. Ularning vazifalari ham turli tuman bo'lib, masalan, ekskavatorlar yerni kavlasa, ko'tarish kranlari inson ko'tara olmaydigan yuklarni ma'lum balandliklarga ko'tarishga xizmat qiladi. Yoki samolyotlar yerning bir nuqtasidan ikkinchi nuqtasiga ko'chirish uchun xizmat qiladi. Mana shu turli xil mashinalarning ish bajarish vazifasi turlicha bo'lib, ular ishlarni turli xil vaqtlarda bajaradi. Mashina va mexanizmlarning ish bajara olish qobiliyatini, tezligini xarakterlash uchun quvvat deb atalgan tushuncha kiritilgandir. Ya'ni bu degani qaysi mashina ma'lum bir ishni bajarishga kamroq vaqt sarflasa, uning quvvati kattaroq deb ataladi. Shundan kelib chiqib, quvvatga ta'rif beradigan bo'lsak, quvvat vaqt birligi ichida bajarilgan ishni xarakterlaydi va N harfi bilan belgilanadi. Ya'ni quvvat deb vaqt birligi ichida bajarilgan ishga aytamiz. Turli xil vaqtlarda turli xil ish bajarishga vaqtlar ham turlicha sarflansa, u hollarda quvvatning o'rtacha kattaligi haqida gapirishga to'g'ri keladi. Ya'ni ma'lum bir ishni bajarishga ketgan vaqtning ana shu ishga nisbati o'rtacha quvvat deb belgilanadi va ikki chetidan qo'shtirnoq belgisi bilan o'rtachalik belgisini bildirib turadi. Quvvatni ma'lum bir kuch ta'sirida biror jism S masofaga ko'chganda uning bajargan mexanik ishi o'tilgan darsda aytib o'tgandik, bajarilgan ish kuch va ko'chishning ko'paytmasiga teng edi. Shundan kelib chiqib, ishning o'rniga kuch va ko'chishning proyeksiyasining ko'paytmasi deb va shu kuch uchun ketgan vaqt deb hisoblasak, agarda jism to'g'ri chizig'li tekis harakat qilsa, biz tezlikni ko'chishning vaqtga nisbati deb olib, mana bu hadning o'rniga tezlik ishorasini qo'yib ketishimiz mumkin. Agarda harakat to'g'ri chiziqli, tekis o'zgaruvchan bo'lsa, u holda tezlikning o'rtacha qiymatini topishimiz zarur bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda o'rtacha tezlikning ifodasini biz turli xil masofalarda, turli xil vaqtlar bilan bosib o'tilgan holat uchun alohida hisoblaymiz. Xalqaro birliklar sistemasida quvvatning birligi qilib, 1 sekundda 1 joul ish bajaradigan mexanik qurilmaning quvvati qabul qilingan, ya'ni bu 1 joulning 1 sekundga nisbati universal bug' mashinasining ixtirochisi James Watt sharafiga 1 watt deb belgilanadi. Lekin amalda bu birlikdan katta bo'lgan birliklardan foydalaniladi, chunki turli xil mexanizmlarning hozirgi kundagi quvvatlari katta qiymatlarni qabul qilganligi sababli. Bu quvvatning birliklari quyidagilardir. Masalan, 1 gigavatt. Gigto birinchi darsda aytib o'tgan old qo'shimchalarda 100 degan qo'shimcha bo'lganligi sababli, demak 1 gigavatt 100 wattga teng. Yoki 1 kilovatt 1000 wattga. 1 megavatt esa 10 darajasi 6, ya'ni million wattga teng. Amalda avtomobillarning quvvat haqida gapirilganda 1 ot kuchi, 2 ot kuchi deb gapiriladi. Bu 1 ot kuchi ham quvvatning birligi bo'lib 736 wattga tengdir. Bunday deyilishining sababi insonlar qadim zamonlarda ma'lum bir ishlarni bajarishda otlardan foydalanilgan. Bitta otning o'rtacha quvvati o'sha vaqtda 736 wattni tashkil etgan. Shu sababli 736 wattni 1 ot kuchi deb ataymiz. Quvvatning asosiy formulasidan ishni hisoblamoqchi bo'lsak, ish quvvat va ma'lum bir vaqtning ko'paytmasiga tengdir. Ishning ham amalda qo'llaniladigan birliklari jouldan tashqari quyidagilardir. Ya'ni 1 watt soat. 1 watt soat deganda quvvati o'zgarmas 1 wattga teng bo'lgan mexanik qurilmaning 1 soatda bajargan ishiga aytiladi va bu 3600 yoki 3.6 10 darajasi 3 joulga tengdir. Xuddi shunday 1 kilovatt soat deganda quvvati o'zgarmas 1 kilovatt, ya'ni 1000 watt bo'lgan qurilmaning 1 soatda bajargan ishiga teng bo'lib, bu 1000 wattning 3600 sekundga ko'paytmasi, ya'ni 3.6 ko'paygan 10 darajasi 6 joulga tengdir. Ish bajarishga mo'ljallangan har qanday qurilmalar mashina deb ataladi va bu mashinalar o'zini harakatga keltiruvchi sabablarga qarab turli xil turlarga bo'linadi. Masalan, mashinani harakatga keltiruvchi sabab mexanik kuchlar bo'lsa, bu mashina mexanik mashina yoki issiqlik energiyasi hisobiga harakatga keladigan mashinalar issiqlik mashinasi. Elektr energiyasi hisobiga harakatga keluvchi mashinalar ham xuddi shunday
elektr mashinalari deb ataladi. Biz amalda foydalanadigan mashinalarning barcha energiyasining hammasi ish bajarishga sarflanmasdan ularning ko'p qismi isrof bo'ladi. Ya'ni ular tashqariga yoki mashinani harakatga keltiruvchi dvigatellarda isrof bo'lib, ular tashqariga issiqlik ko'rinishida uzatiladi. Mana shunday holatlardan biri, masalan, traktor dvigateli ishlaganda uning yoqilg'isining 3dan 1 qismigina foydali ishga sarflanib, qolgan 3dan 2 qismi dvigatelning isishi uchun sarflanadi va tashqariga issiqlik ko'rinishida uzatiladi. Demak, bundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, ma'lum bir ishni bajarishda umumiy bajarilgan ish bizga foydali va foydasiz ishlarga sarflanadi. Shu sababli umumiy ishni A foydali qo'shilgan A zarar bo'lganlik sababli A zararli ish deb ataymiz. Har bir mashina o'ziga berilgan energiyaning qancha qismini foydali ishga sarflayotganligini bildirish uchun, ya'ni mashinaning qanchalik takomillashganligini ko'rsatish uchun foydali ish koeffitsienti degan kattalik kiritamiz va uni grekcha eta harfi bilan belgilaymiz. Ya'ni eta deganda mashina bajaradigan foydali ishning umumiy barcha ishga nisbati bo'lib, u albatta o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, birdan kichik qiymatni qabul qiladi. Etaning, ya'ni foydali ish koeffitsientining qanchalik 1 ga yaqin bo'lsa qiymatlari bu mashinaning shunchalik tejamkorligini va takomillashganligini bildiradi. Amalda foydali ish koeffitsientining foizlarda ifodalangan birliklaridan foydalaniladi. Ya'ni 60%, 70% kabi foydali ish koeffitsientining qiymati berilgan bo'lsa, bu degani ana shu mashina butun ishning 60%ini foydali ish uchun sarflaganini bildiradi. Turmushimizda ish tushunchasi kabi energiya tushunchasi ham ko'p qo'llaniladi. Xo'sh, bu nima degani? Ya'ni turmushimizda issiqlik energiyasi, elektr energiyasi, mexanik energiyasi, yoqilg'i energiyasi kabi so'zlarni ishlatamiz. Bularning nimaligini bilishimiz uchun avvalo energiya nimaligini bilib olishimiz zarur. Buning uchun quyidagi tajribani bajarib ko'raylik. Masalan, aravachaning bir chetiga chig'iriq o'tkazilgan bo'lib, unga o'tkazilgan ip yordamida uning ustiga o'rnatilgan ustunga ma'lum bir yukni osib qo'yishimiz mumkin. Agarda biz bu yukni bir oz pastga tortib yuborsak, aravachaning quyidagi yo'nalishda harakat qilishining guvohi bo'lamiz. Bu degani, aravachaning ustida qo'yilgan yuk bor ekan, uning energiyasi borligini bildiradi va mana shu energiyaning ta'sirida jism ish bajaradi. Ya'ni jismning ish bajara olish qobiliyati bu energiyadir. Ish qanday birlikda o'lchansa, energiya ham xuddi shunday birlikda o'lchanadi. Ya'ni energiyaning birligi ham joulda o'lchanadi. Mexanik energiya esa ikki turga bo'lib o'rganiladi. Bular kinetik va potensial energiyadir. Kinetik energiya deganda kinetik so'zining ma'nosi grekcha kinema so'zidan olingan bo'lib, harakat degan ma'noni bildiradi. Ya'ni jismlar harakatda ekan, ya'ni jismning tezligi bor ekan, uning kinetik energiyasi bor. Shu jism tezligining berilgan qiymatidan to qandaydir 0 qiymatga erishguncha u ish bajara olish qobiliyatiga egadir. Ya'ni jismning tezligi bilan bog'liq bo'lgan energiya kinetik energiya hisoblanadi. Ikkinchi turdagi energiya esa potensial energiya bo'lib, potensial so'zi lotincha imkoniyat degan ma'noni bildiradi. Ya'ni jismlarning o'zaro ta'sir masofasida qandaydir uning molekulalari va uni tashkil qilgan zarralar bilan ma'lum bir masofada turadi. Ana shu masofada ularning orasida o'zaro ta'sir kuchlari bo'ladi. Mana shu ta'sir kuchlari yo'qolguncha jism ish bajara olish qobiliyatiga ega bo'ladi va bu energiya potensial energiya deb nomlanadi. Biz kinetik va potensial energiya bilan alohida keyingi mavzuda shug'ullanamiz. Hozir esa mavzuga tegishli masalalarning ishlanishini ko'rib o'tamiz. Tortish kuchi 2 kN-ga teng bo'lgan avtomobil 5 daqiqa davomida o'zgarmas 54 km/soat tezlik bilan harakatlangan bo'lsa, shu avtomobilning o'rtacha quvvatini toping deya masala shartida berilgan. Buning uchun o'rtacha quvvatning asosiy formulasini yozamiz. Demak, bu bajarilgan ishning shu ishni bajarish uchun ketgan vaqtga nisbati. Bajarilgan ishni biz tortish kuchi va masofaning ko'paytmasi ko'rinishida yozishimiz mumkin. Va bu o'zgarmas tezlik bilan harakat bo'lganligi sababli ko'chishning vaqtga nisbatini o'rniga tezlikning formulasini qo'yib ketishimiz mumkin ekan. Shundan so'ng o'rtacha
quvvat uchun F ko'paygan V, ya'ni kuchning tezlikka ko'paytmasining oxirgi ifodasiga ega bo'lamiz. Shundan so'ng berilgan kuchning qiymatini va tezlikning qiymatini asosiy birlik metr taqsim sekundga aylantiramiz. Ya'ni 54 kilometr taqsim soatni 3600 sekund vaqtga bo'lib olsak, bu 15 metr taqsim sekundga teng bo'ladi. Shundan so'ng o'rtacha quvvatning 30 kilovatga tengligini topamiz. E'tibor berib qarasak, masalaning shartidagi 5 minut, ya'ni 5 daqiqa vaqtni ishlatmadik. Sababi bu holatda tezlik o'zgarmas edi. Shu sababli jism avtomobil qancha vaqt harakatlanishidan qat'iy nazar tezligi o'zgarmas bo'lganligi sababli uning o'rtacha quvvati doimo bir xil bo'lar ekan. Keyingi masalaning shartida massasi 3 tonna bo'lgan yukni ko'tarish krani yordamida 20 metr balandlikka 15 sekund davomida olib chiqilgan bo'lsa, shu kranning quvvatini toping deya masala shartida so'ralgan edi. Buning uchun quvvatning asosiy formulasini yozamiz. Bu yerda bajarilgan ish og'irlik kuchining bajargan ishi bo'lib, u M massali jismni H balandlikka olib chiqishda bajarilgan ish va bu MJH tengdir. Va qolgan hamma kattaliklarning qiymatlari bor. Ularni o'z o'rniga qo'yib hisob-kitob qilsak, ko'tarish kranining quvvati 40000 vatt yoki 40 kilovatligini hisoblashimiz mumkin. Keyingi masalaning shartida mashinaning ish bajarganda sarflagan foydali ishi 50 kilojoul bo'lib, u tashqariga issiqlik ko'rinishida 100 kilojoul energiyasini uzatib yubordi. Shu holatda mashinaning foydali ish koeffitsiyentini topish so'ralgan edi. Foydali ish koeffitsiyentining asosiy formulasini yozib olamiz. Bu foydali ishning umumiy ishga nisbatiga tengdir. Umumiy ish deganda esa foydali va zararli ishlarning yig'indisi tushuniladi. Bularni o'z o'rniga qo'ysak, foydali ish koeffitsiyentining qiymati 1/3, ya'ni 0 butun davrda 3 ligini yoki uni foizlarda ifodalasak, 33 butun davriy 3 ga tengligini hisoblashimiz mumkin. Quyidagi test savollarini mustaqil ishlashingiz uchun e'tiboringizga havola etamiz. Birinchi test savolida ot kuchi birligidan vatt birligiga o'tishingiz talab qilingan. Ikkinchi test savolida massasi 1 tonna bo'lgan avtomobil boshlang'ich tezlik bilan harakatlanib, ma'lum vaqtdan so'ng to'xtadi. Uning shu vaqt davomidagi quvvatini topishingiz kerak. Uchinchi test savolida ishning birligi megavatt soatdan joulga o'tishingiz so'ralgan. 4-chi test savolida quvvati ot kuchi bilan berilgan avtomashinaning ma'lum vaqt davomida qilgan harakatidan kelib chiqib, uning qancha joul ish sarflaganini topishingiz kerak. Ekranda ko'rsatilgan ushbu manzil orqali mavzuga tegishli qo'shimcha test va topshiriqlar bilan tanishishingiz mumkin. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr-salomat bo'ling.